Chamadonni bu yoqqa oling, aka. Nimaga berar ekanman? Be, qo'lingni ort. Ol qo'lingni olma. Voy, onasini aytsin. Qayoqqa tushib qoldi? Mirzacho'lmi? Mirzacho'lga o'xshamayapti. Orol dengizi, Qoraqalpog'iston hududi. Eh, Loki, Loki, yo'qliging rosa bilindi. Shuncha payt qayoqqa o'tib ketding? Kinoga ham chiqmay qo'yding-a? Thanos meni o'ldirganini ko'rmovding. Ha, esimda, biz hammamiz ko'rdik o'shanda. Abadiyat jangida Thanos seni o'ldirdi, lekin undan keyin finalda ko'rdik-ku seni. Tezroq top qochib surib yuborganingni. Kameraga tushib qoptimi? E, kameraga tusham gapmi? San haqingda butun boshli serial bordi-ku biza. Qanaqa serial? Chiqqanida ko'rasan. Men o'zbekman degan. Bratishka. Meni kutgin. Va men qayturman. Qo'ysanglarchi. Неужели meni sog'inmadinglar?